janoblariga viloyat hokimligining esdalik sovg'alari topshirildi. Shundan so'ng mehmonlar Obod mahalla davlat dasturi asosida Andijon shahrining Yoyilma mahallasida davom etayotgan qurilish, bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. Birinchi командировка m Manos qishlog'idan, Obod qishlog'idan boshladim. Eski qishloqni ko'rdim, qanaqa edi, videolari, fotolarini ko'rdim, yangini ko'rdim. Osmon bilan yerda. Undan keyin 400ga yaqin hozir obod qishloqlar bo'libdi. Bugun ana shuni yana bittasini mana shu Andijondan ko'rib o'tiribman. Bu odamlar, insonlar uchun, yashagan odamlar uchun tuzatgan sharoit. Buning uchun Prezidentimiz Shavkat Miromonovichga men Qirg'izistonning elchisi qatori Manas qishlog'ida ham aytdim, yana aytaman, roziligimni bildiraman. Bu juda katta qon ko'rayotganlik. Bu shu odamlarni o'ylaganlik, shularning sharoitini yaqinlik qilib yashashiga, bunaqa dam ola turgan joylarni qarang, Andijondagi har zamon loy bo'lib yotgan joylarni anaqa obodga aylantirish juda yaxshi narsa. Bitta ham qishlog'imiz qolmasin yomon bo'lgan, loy bo'lgan, hammasi tozalikda, yaxshilikda yashasin. Bu kelajak uchun, yoshlarimiz, genchlarimiz uchun juda yaxshi narsa. Hozir menga yana bir narsasi juda yoqdi, hozir kutubxona bo'lar ekan, lekin bu kutubxona ochiq. Bu yerda bittasi o'tirmaydi, kim keldi, yozmaydi deydi. Ana shu yerga dam olgandan keyin kitoblarni olib, o'tirib bu yerda o'qib, bitgandan keyin yopib, ana shu yerga qo'yib qo'ysa, bu juda yaxshi. Hatto bizning yoshlarimiz internet bilan o'tirib, SMSlar bilan o'tiribdi. Bundan juda katta aql olish qiyin.